Assalomu alaykum azizlar. Ko'p videolarni taqdim etib turishga va'da bergan edim. Mana chiqib kelyapman bugun Yevropada bayram, futbol bayrami, Superkubok uchrashuvi. Avvalambor O'zbekiston shaxmatchilarini, dunyoni zabt etgan yigitlarning muvaffaqiyati bilan barcha vatandoshlarimizni tabriklayman va men Telegram kanalimda yozgan yozuv rosa aylanib ketdi. Mirzo Boburdan keyin Hindistan'ı fatih etken, fatihler degen manada yazgan edim. Xursandmiz. E'tibor beretken bo'lsangiz, homiylar ko'payapti ve Rapim shampunlardan foydalanib, mana shu dasturni tayyorlayapman. Rapim sochlaringiz ko'rkamligi ve salomatligi borasidagi eng yaxshi vositalardan biri. Foydalanib qoling bizning dasturimiz bahonasida. Demak azizlar, bugun Chempionlar Ligasi sohibi bo'lgan Madridning Real klubi Germaniyaning Eintracht jamoasi bilan bahs olib boradi. Eintracht bilasiz, Yevropa Ligasini qo'lga kiritgan edi. 1980-yil bir marta mana shunday zafarga erishgan va o'tgan mavsum yodingizda bor. Juda og'ir yo'ldan yurib kelib, oxirida finalda Glasgow Rangersni penaltilar seriyasida mahv etdi. Undan oldin esa Yevropa Ligasida g'oliblikni qo'lga kiritadi deb taxmin qilingan Kataloniyaning Barselonasini musobaqadan chiqarib yuborgan edi. Yodingizda bor, hammasi yodingizda bor. Endi Eintracht Yevropa Ligasi darajasidagi klub baribir. Mana Bundesliga boshlandi va dastlabki turdanoq Bavariyaga 1-6 hisobda yutqazib qo'ydi. Tarkibga e'tibor qaratadigan bo'lsak, avstriyalik mutaxassis ushbu uchrashuvda baribir o'zining uslubidan voz kechmayajakligini ko'rsatdi. Ya'ni 3 ta himoyachi bilan o'yinni boshladi. Keyinchalik 4 ta himoyachiga aylantirib oldi, lekin Bavariyaga farqi yo'q edi. Bavariya bu uchrashuvda 6 ta gol urib ayadi. Chunki 23 ta zarba yo'llagan, shundan 15 tasi aniq yo'llangan edi. Vahima endi bu Bavariya shunaqa o'ynaydi va Eintracht oldinlari München jamoasini ko'p yirik hisobda mag'lub etganligi uchun o'sha qasosini olgandek tuyuldi menga. Va boshqa sabab ham bor edi. Lewandowski'ning yo'qligi boshqa futbolchilarga gol urish imkoniyatini berdi. Sof hujumchi birinchi marotaba Bavariyada o'ynamayapti va bu haqiqiy Nagelsmannning jamoasiga aylanib qoldi. Istalgan futbolchi gol urib kelyapti. City'ning ko'rinishi. Oldinlari Guardiola garchi Bavariyada ishlagan bo'lsa ham Lewandowski sof hujumchi ampluasida o'ynagan. Hozir esa g'irt Germaniya City'siga aylandi. Eintracht ana shu jamoa yutqazdi, ochiq futbol ko'rsatdi. Endi Real bilan bo'ladigan uchrashuvda sal ehtiyotkorlikka e'tibor qaratadi. Real esa rasmiy uchrashuvlarni hali o'tkazmagan. El Clasico chala rasmiy uchrashuv bu Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tkazilgan turni. U yerda Real 3 ta uchrashuvda qatnashdi, bittasida yutdi, bittasida durang, bittasida mag'lubiyat alamini totib ko'rdi. Bu hech narsani belgilab bermaydi. Lekin Realning tayyorgarligi boshqa jamoalarning tayyorgarligi kabi juda tahlil qilinmaydi. Real bu o'sha kuni hamma yig'ilib bo'ldi, ishni boshlaymizmi deydigan jamoa. Shuning uchun bu bahs baribir Chempionlar Ligasi sohibining favoritligi ostida o'tsa kerak. Eintracht esa Germaniya futbolining namunasini ko'rsatadi. Pressingli futbol bilan o'ynaydi, ammo himoyani ham unutmagan holda. Chunki Real safida ketgan futbolchilarga qaraydigan bo'lsak, qolgan futbolchilar baribir hal qiluvchi o'yinchilar. Benzema sport formasida, Modrich quturgan, mana bu mashg'ulotlarda ko'ryapmiz. Kroos joyida, Vinicius yana uyg'onib qolishi mumkin. Juda xavfli. Shuning uchun Eintracht u qadar himoyaviy futbol ko'rsata olmaydi, lekin bugun himoyaviy futbolda o'ynashi talab etiladi. Eintracht Germaniya Bundesligasidagi eng haligi ko'p fol ishlatadigan jamoalardan. Juda qo'pol jamoa demagan bo'lardim, u taktik follar ko'p ishlatiladi. Barcelona bilan o'sha follarini hisobiga yutib ketgan edi, yodingizda bor. Keyin tezkor tarzda hujumga o'tadi. Juda tez o'tadi. Mana shunisi bor. Real ham xuddi shunaqa uslubda hujumga o'tadi. Eintracht hamda Real jamoalar o'rtasidagi uchrashuvni taxmin qilish juda ham qiyin. Juda ham qiyin, chunki bular birinchidan butunlay boshqa chempionat vakillari. Bir-birlari bilan o'ynamaganlarga yarim asrdan oshib qolgan. Endi 1960-yili Di Stefano boshchiligidagi Real o'sha 5-chi marotaba Chempionlar Ligasini, o'sha paytdagi Yevropa Chempionlar Kubogini qo'lga kiritgan finalida mag'lub etgan edi 7-3 hisobida. Pushkash
adashmasam poker muallifi bo'lgan, juda urib tashlashgan. O'shanda Eintracht muxlislarining qalbida mana shu uchrashuv qolgan. Hozir qasos deyishyapti, men u uchrashuvni eslab, qasosga shaylanishlarni tasavvur qila olmayman, lekin Helsinki'de o'tadigan uchrashuvga muxlislar borishadi. Va kimning muxlislari ko'proq borishini bilasiz. Yodingizda bor, Barselona'da kechgan uchrashuvda Eintracht muxlislari Kataloniyani bosib ketishgan va stadionda oq libosdagi ular ham to'ldirib o'tirib, Real Madrid kayfiyatini ulashishgan edi. Hozir ana shu jamoalar haligi taqlidchisiga qarshi o'ynayotgandek. Real muxlislari endi Helsinki'ga qancha kelishadi bilmayman, lekin Eintracht muxlislari bilet olish bo'yicha mutaxassisga aylanishgan. Shu bois Chempionlar Ligasi sohibi ya muxlislik qiladigan ishqibozlardan ko'proq tashkil buyursa kerak muxlislar. Uchta himoyachi bilan o'ynaydi Eintracht. Realni yod bilasiz. Real o'sha. Real kecha oqshomda maydonga tushadigan tarkibni berib yuborsak ajablanmasdim. Qanchalik o'tdi bilasiz-ku. Lekin 2 soat oldin chiqaradi. Eintrachtdan 1 soat oldin chiqaradi. Bu aniq. Eintracht esa biroz sirli bo'lib turibdi, chunki Filip Kostich ham bu uchrashuvda maydonga tushmayajakligi e'lon qilindi. Chunki u Juventus bilan kelishib bo'libdi. Bundan sal avval Kostich baribir mana shu uchrashuvni o'tkazib ketadi, bitta kubok sohibi bo'lib ketadi degan ma'nodagi xabarlar chiqqan edi. Lekin bundan oldin Kostich meni tezroq ketkazib yuboringlar deb Eintracht rahbariyatiga talab qo'yganligini ham o'qigandikda, shu bois mana shu uchrashuvni o'tkazib yuborayotgani bir qiziq holat. Aslida Kostich jamoaning liderlaridan, muhim futbolchilaridan, to'g'ri Götze ham bor. Götze o'sha biz bilgan Götze, 14-yil yilgi jahon chempionati qahramoni. Lekin uning hozir foydali ish koeffitsienti unchalik yuqori emas. Endi Realdek jamoaga qarshi uchrashuvda qiyin bo'ladi. Ko'ramiz. Eintrachtning bitta yaxshi tomoni bor, penaltilar seriyasiga zo'r tayyorgarlik ko'radi. Barselona bilan ham tayyorgarlik ko'rganligini aytgan murabbiy. Shu bilan birgalikda Glasgow Rangers bilan ham bir oy penaltilar seriyasini tayyorlagan murabbiy va alal-oqibat penaltilar seriyasida yutib ketdi. Aaron Ramsey, yodingizda bor, bitta noaniq zarba sohibi bo'lgan edi. Ramsey Fransiya chempionatida Messidan oldinroq gol urdi. Mashhur gaplar ko'ramiz. Uchrashuv Sport telekanalida namoyish etiladi va o'yinni hamkasbim Davron Fayziyev sharhlab boradi. O'zi e'lon qilmasdan oldin mayli aytib yuboray. Bilasiz, hamkorlikda ishlanayotganida men studiyada ishlasam kerak. Birinchi sharhlaydigan uchrashuvim O'zbekiston Superligasiga to'g'ri keladi. Buni Telegram kanalimda alohida e'lon qilaman. Uchrashuvni kutamiz va tabiiyki o'yindan so'ng tahlil qilamiz. Ko'rishamiz. Salomat bo'ling. Dasturimiz homiysi Mumtoz choylari sizni yangi ta'mni kashf etishga taklif etadi. Kunning issig'ida ko'k choylardan mazza qilib iste'mol qiling. Mumtoz choylari.